Savol beradi. Prokart nima u? Prokartalar ko'p-ku. Bizdagi berilgan prokarta bilan Amerikadagi berilgan prokartaning nima farqi bor deb ko'p savol tushadi. Ko'pchilikka qiziq. Bugungi kunda O'zbekistonda, menda va jahonda IFBB Pro kartalarimiz bor. Hozir bunda va mendagi Pro kartalar dunyodagi eng kuchli pro atletlar bilan bitta maydonda turib o'ringa kurasha oladigan imkoniyatni beradi va Hadi Chupan, Derek Lansford, Samson Davudov va hokazo mana shu topoviy atletlarni hammamiz taniymiz, hammamiz bilamiz. Shular bilan bitta qatorda turib o'ringa kurashsa bo'ladigan darajani imkoniyatini beradi pro kartalar. Nima demoqchiman? Oldin yagona edim pro atlet. Bugungi kunda mana ikkita bo'ldi. Xudo xolasa kelajakda 3 ta bo'lamiz. Yana ko'payamiz, kengayamiz. Xudo xolasa bayrog'imizni yuqori cho'qqilarga ko'taramiz. Madhiyamizni butun dunyoga eshittiramiz va vatanimizni butun dunyoga tanitishda to'xtamaymiz.